Yukarı marramızga toyga qarab kelyapti. Qani Said Balvon akka biraz. Said Balvon yakka kelib yukarı marramızga. Said Balvon. Toy, toy, qani qani yukarı marramız toy. Hop, hop, as kelyapti. Qani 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 harakat qilinglar. Said Balvon aman bo'lsin yukarı marramızga. 62 Qo'ng'irboy. Kirg'iz Balvon oğlu. Said Balvon geldi. Navbatdagi solim. Borasiz tona qaytib yana Slavs. Tuyaqushga chopas. 12-chi marramiz yana tuyaqush. Anorbayga qurban qozlar bilan Anorbay kamzodlar bilan Naymon Anor bilan qurban qozlar bilan yuqori marramizga. Said Balvon Sidoy namlatlari bilan Anorbay qozlar qurban qozlar Sidoy bilan Said Balvon tashlab yuqori marramizga toyga. Ana köpkenimizin 12. marrası.